opti bo'lsin deyapti-da faqat do'stlar, faqat opti bo'lsin deyapti. Pravas bo'lish kerak, opti bo'lish kerak. Ya'ni rus tilini, bolimenni bilish kerak. Assalomu alaykum, Bizzat Biyashirov kanalining kuzatuvchilari. Do'stlar, sizlarga mana yana bitta zo'r ish topdim. Chotkech topdim, hozir ko'rsataman. Rasmini ham qo'yib ketaman. Rasmini ham qo'yib ketaman hozir. Mana, mana shu ekskavatorga, короче, Honda 220 talik gusinichni ekskavator. Hozir rasmini ham chiqarib qo'yaman, mana bu yerdan chiqaraman. Mana shu ekskavatorga 120 ming, 130 ming oylik olyapman, Bezat aka deyapti, Ahmad akamiz, yaxshi bir akamiz. Vot, do'stlar, xazayin arman emas, ruski ham emas, ingush, o'zimizning musulmon birodarlar, agar musulmon bo'lsa, ingush. Vot. Do'stlar, proshna aloqaga chiqamiz. Pastda nomer qoldiraman, opisaniyada qoldiraman, opisaniyada do'stlar. Videoni sarlavhasida emas. Tushunmaganlar, videoni sarlavhasida ekskavatorchi kerak deb yozamanda nomer qoldirmayman. Nomerda ne yonda o'shani yozib pastiga bitta pastga tushish bor. Bitta bo'lsa sarlavha chiqadi. O'sha sarlavhada qoldiraman do'stlar. Telefon qilasizlar, xudo xolasa inshaalloh borib o'sha nomerga telefon qilib borib ishga joylashib bittagina menga chiqib qo'ysanglar, men juda xursand bo'lardim. Keyin obyavleniyada nomerni olib tashardim do'stlar. İnşallah akalarımız, ukalarımız qo'ldan kelgancha yordam berishsa charchamaymiz, davom etamiz. Gaziga bosamiz chunki xalq bizni qo'llab-quvvatlayapti. Alhamdulillah, Alloh rozi bo'lsa hammadan. Sizlar bilan yana bir bor aytaman, Bekzod Bek Ashurov bomba ishlarimizni chiqarsa davom etaveramiz. Biz doim bu bizda xushyorimiz bu bomba qilib chiqarish. Ajralib turamiz, xudo xolasa inshaalloh qolganlarda ajralib turamiz inshaalloh. Gaziga bosinglar, kim birinchi telefon qilib ishni olsa haloli bo'lsin o'shaniki. Opti bo'lsin deyapti-da faqat do'stlar, faqat opti bo'lsin deyapti. Pravas bo'lish kerak, opti bo'lish kerak. Ya'ni rus tilini, bolimenni bilish kerak. Vot. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.